Smart Desk. Bu 3D displeyga ega smart stol. Texnomanlar uni kelajak ish joyi deb ham atashmoqda. Narxi ham shunga yarashadi. 4000 AQSh dollari. Nega qimmat deyishingiz mumkin? Gap shundaki, kompyuter ham uning ichiga o'rnatilgan. Bundan tashqari Kentrex kompaniyasining ushbu mahsulotida klaviatura, touchpad, hujjatlar skaneri va gadjetlarni quvvatlantirish uchun simsiz zaryadlanish texnologiyasi mavjud. Shuningdek, 24 zyumdan bo'lgan 3 ta IPS monitorlar sensorli. Ular masofadan turli harakatlarni ham anglay oladi. Hujjatlarni skaner qilish esa 13 megapiksellik kamera orqali amalga oshiriladi. Shunchaki stol ustiga kerakli varroqni qo'ysangiz bo'ldi. Aytgancha, Smart Desk jamlamasida simsiz ishlaydigan mikrofonli quloqchini ham bor. Eng xursand qiladigan jihati, stol balandligini sozlash mumkin. Uni ko'tarib olsangiz, turgan holda ham kompyuterdan foydalanaverasiz. Intelning 8-chi avlod Core i7 protsessori, Nvidia Quadro P620P1000 video kartasi, 256 GB SSD, 1 TB HDD va 16 GB DDR4 xotiralar, USB 3.1 va 2.0 portlar mazza qilib ishlash uchun yetarli bizningcha. Xullas, chakka emas, biroq Smart Desk'ning vazni biroz og'irroq, 54 kg.